O'zgidromet markazi 27-29 iyul kunlari uchun ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, video ostiga bir don like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 20-25 daraja, kunduzi 41-45 daraja issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.